Assalamu alaykum qarindoshlar. O'tganda kitob tanishtirmoqchi bo'lib suhbat boshlagan. Bugun kitob tanishtirishni to'xtatib turib, darhol sizlar bilan o'rtoqlashishni zarur topdim bir temani. Mushu zarur topgan mush tema haqida so'zlashimiz. Bu suhbatimizning mavzusi nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Bu savol tarix bo'yicha millatlar, xalqlarning liderlari, bilginlari o'z-o'zidan so'rab kelayotgan, bundan keyingilarni so'rash ehtimol bo'lgan bir savol. Tarixning har burilish nuqtasida, har yangi vaziyat bilan yuzma-yuz kelinganda muqarrar so'riladigan bu savol bugun Uyg'ur bilginlari, liderlari oldiga qo'yilyapti. Tabiiyki buni his qila olgan bo'lsa. Hali ko'p bilginlarimiz esida bo'lish kerak, nima qilish kerak degan mavzuda Leninning bir maqolasi bor. Shundaqla Chernishevskiyning nima qilish kerak degan bir romani bor. Ularni o'z vaqtidagi real vaziyatda nima qilish kerak degan bu savolni o'z-o'zidan so'raydi. Nima qilish kerak? Millatimiz Fir'avn davrida İsrail avlodining beshiga kelmagan insoniyat tarixining eng yuz qarisi zulm bilan yuzlashmoqda. Milliy mavjudligimiz xatar ostida. Ağzımızdaki laplarga qaralsa, şu anda vatanparvarlar yoki shundoq ko'rinadiganlar, tashkilotlar, liderlar Sharq Turkiston xalqining ozodlik uchun harakat qilmoqda. O'xshash qismatga qolgan xalqlarning, ya'ni mustamlik xalqlarning oldiga qo'yiladigan 3 turlik burch bor. Har qanday bir millat, mustamlikdan bo'ladigan har qanday millat 3 turlik harakat qilishga majbur. Birinchisi ozodlik harakati olib berish. Ikkinchisi xalqarodagi siyosiy faoliyatlar. Uchinchisi milliy mavjudlikni saqlab qolish urinishi. Bu 3 xil harakat nimalarni o'z ichiga oladi? Bularni bir oz sharhlaylik. Ozodlik harakati olib berish. Bu qarshilik harakatlar tashkillash, buzg'unchilik, suiqasd harakatlari, tashviqot faoliyatlari olib berishdan toki partizanlik harakatlarigacha o'z ichiga oladi. Xalqarodagi siyosiy faoliyatlar. Kuchli davlatlarning ittifoqdoshligini qozonish urinishlari, kuch va imkon yor berganda ularning tashqi siyosatlarini o'z foydasi tarafga yo'llantirish urinishlari. Tashviqot. Yahudilarning qilganiga o'xshash, agar bizningmi Yahudilarninkidek davlatlarning siyosatiga, hokimiyatlariga ta'sir ko'rsata oladigan kuchimiz bo'lganda, ularning tashqi siyosatlarini o'zimizning foydasiga yo'llantirish urinishlarini olib berishimiz mumkin bo'ldi. Lekin biz hozir uni qiyg'idek emas, uningdan favqulodda jiroq. Üçüncüsü milliy mavjudlikni saqlab qolish urinishi. Buni bek ko'p sharhlamsakmi, ko'pchilik his qila oladi. Milliy kimlik ta'lim tarbiyasi, milliy mavjudligimizga bo'layotgan xirislar va bu xirislarning xatarlik darajasi, xatarlik taraflar haqidagi uchurlantirish tashviqoti, milliy til yoziqqa varislik urinishlari, milliy kimlik haqida ruh pichirlash urinishlari. Ben bu ruh pichirlashni oldingi bir suhbatda azroq ochgan. Bu inglizchadagi subliminal message degan so'zni men so'zlik ma'nosi bilan tarjima qilmay, bu subliminal messajning harakat funksiyasi va oxirida beradigan natijasiga ko'ra buni ruh pichirlash deb oldim. Bu insanların
yoshurun enga qaratildigan bir xil teşviqat usulü. Yani bunu biz aqliy ko'zimiz bilan ko'rmaydigan yoki muhim deb his qilmaydigan, ammo u yoshurun anga berib xotirlanadigan va yoshurun anga bir jug'lanma hosil qiladigan bir turdagi teşviqat. Yuqorida zikr kechgan uch xil harakat mustamlika millatlarning real ahvoliga qarata o'xshamagan rad tartibi bo'lishi mumkin. Azadlık hareketi elib berish, xalqarodagi siyosiy faoliyatlar, milliy mavjudlikni saqlab qolish urinishi. Bu uch xil harakatning rad tartibi har xil bo'lishi mumkin. Bu xil real imkoniyatlar shu millat liderlar tarafidan yoki tashkilotlar, liderlar kollektivi, bilginlar tarafidan mulohaza qilinib xulosalangandan keyin bir rad tartib bekitiladi. Bu rad tartibga ko'ra bir harakat programmasi tuzilib e'lon qilinadi. Andın bu millatning butkul a'zolari shu programmaga uyg'un harakatga chaqiriladi, yetaklanadi. Agar ma'lum zo'rlig'ich kuchga ega bo'lsa, majburlanadi xalq. Chunki xalq poda bo'lish alohidligiga ko'ra ongli holda harakatga qo'shilishini atayin. Har qanday bir tashkilot eng dastlab bir top o'xshash fikrdagi, o'xshash iddiyodagi fikrdoshlar, maslakdoshlar to'pidan tashkillanadi. Bir partiya yoki bir tashkilot. Undan keyin teşviqat orqali, men buni boshqa kitoblarimdagi ba'zi maqolalarda tilga olgan ilgari, teşviqat orqali başqa odamlarni o'xshash iddiyaga, o'xshash maslakka keltirishga va bu to'pni kengaytirishga tirishadi. A'zolarini avtishga tirishadi. Hargizmi bizning hozirgi mavjud tashkilotlarimizda shu 6 tok bitti qiyomatga ketadigan turda bo'lmaydi. Ular ma'lum sonda ko'paygandan keyin va ma'lum kuchga ega bo'lgandan keyin o'tirdikilar majburlanadi. Teşviqatga ko'nmaganlar majburlanadi. Buni biz natsistlarning bosh ko'tarish jarayonidan aniq ko'ra olamiz. Bizning bugungi vaziyatimiz qanday? Endi biz shu yuqorqi 3 xil harakatni qanday tartibda o'rinlashtirganligimiz to'g'risida qaror chiqarish uchun bugungi vaziyatimizni tushunmagimiz lozim. Bizning bugungi vaziyatimiz qanday? Dunyo kuch nuqtalarining tutumlari qanday? Bu vaziyat ostida biz Sharq Turkistonliklarning harakat tartibi qanday bo'lishi kerak? Nimani birinchi tartibga qo'yish kerak? Buning uchun birinchi qilib dunyo shartlari degan nima, yangi davlatlarning barliqqa kelish jarayonlari qanday vaziyatda bo'lgan va bo'ladi, buning qarab boqaylik. Bir hokimiyatni ag'dirib, yangi bir hokimiyatni qurish, davlatning asaratidan qutulib, yangi mustaqil davlatlarni barliqqa keltirish hamon bir urush yig'iliq omilni shart qilib keldi. Birinchi dunyo urushi bo'lmagan bo'lsa, Charliq Rossiya yiqilib, o'rniga bir kommunistik davlatning tiklanishi tasavvur qilinmas edi. Birinchi dunyo urushi bo'lmagan bo'lsa, Yevropadagi birmuncha davlatlarmi barliqqa kelmagan bo'lardi. Ikkinchi dunyo urushi bo'lmagan bo'lsa, Sharqiy Janubiy Osiyodagi birmuncha Britaniya mustamlikalari mustaqil bo'lmagan bo'lardi. Shundaqla Xitoyda Gomindan hokimiyati yiqilib, kommunist hokimiyat o'tirib chiqmagan bo'lardi. Sovet Afg'oniston urushi tufayli Sovet iqtisodi emirilmagan bo'lsa, Sovet ittifoqi yiqilmagan yangi 15 davlat barliqqa kelmagan bo'lardi. Mao Zedongning bir gapi yodimga yetdi. Mao Zedong bu vaqtda urush inqilobni keltirib chiqardi, inqilob urushni keltirib chiqardi degan edi. Urush yig'iliqlar tufaylidan dunyoning nerede bir hokimiyat bo'shliqi paydo bo'lsa, shu yerda xilma-xil kuchlar paydo bo'ladi. Ya'ni bir hukumatsizlik shakllangan bir vakuumda xilma-xil kuchlar paydo bo'ladi.
Hökumətsiz güclərin mövcud buluşuğa imkaniyet doğuludu. Bir az avvalki Afganistan ve bugünkü Suriye bunun bir misali. Bunda qalaymuqançılık hakimiyet hırsidagi güçler üçün toplanış ve qurallanış fürsəti təmin etdi. Bir xalq təmsilini tətbiq qilsak, Uyg'urchada bir təmsilni. To'polondan tog'gacha o'g'irlash deydigan bir təmsil var. Biz bunu biraz öğrensek, tog'gacha o'g'irlash uchun to'polon kerak bo'ladi. Bugünkü Şarkı Türkistan vaziyetiga kelsak, bugunning dunyo shartlari, kuch nuqtalarining manfaatları, Xitoyning qalaymuqon bo'lishini, Xitoyning urush patqiga ketib vayron bo'lishini xohlamaydi. Chunki bugun puldan boshqani o'ylamaydigan g'arb kapitalizmining nihoyat ko'p mablag'i Xitoyda. Xitoydagi arzon emgak kuchidan foydalanib, boyligini qatlashni niyat qilgan kapitalistlar Xitoyda biror urush malamanchilik yuz bersa, mablag'ini ziyon tortadi. Shunga ular uchun Xitoyning tinch bo'lishi zaruriyat. Shunga ba'zilarning xomtamalarining aksicha G'arbning yaqin kelgusida Xitoyni parchalash niyati bo'lishi mumkin emas. Bundaq tinch vaziyatda bo'lsa, mayli Sharq Turkiston milliy mustaqillik harakati bo'lsin, mayli Xitoy demokratlarining hokimiyatini tortib olish tamoyillari bo'lsin, tabiiy imkoniyatlarga ega emas. U holda Sharq Turkistonliklarning mangulik siyosiy g'oyasi muayyan tarixiy davrga kechikadi. Bundaq tarixiy davr, tarixiy sharoit qachon pishib yetiladi? Bugün hech kim bu vaqtga jazm qilolmaydi. Balkim 100 yil, balkim xuddi Yahudilarning milodidan avvalgi Isroiliya davlatini asliga keltirishi 2000 yil kechikkandek uzoq asrlar kechikishi mumkin. Bu reallik tunib yetilsa va qabul qilinsa, u holda bizning g'oyamiz yo'ldagi 3 xil harakatning rad tartibida milliy mavjudligimizni saqlab qolish birinchi ratda o'rin olish kerak bo'ladi. Chunki bugungi holatning qanchalik davom qilishiga Xitoylarmi hukm qilinmag'achqa, qo'lida imkon bor vaqtdan foydalanib bizni yo'q qilib o'tishga oldirmoqda. Bugungi dunyo shartlarida Xitoyga hay deydigan va deyalaydigan bir davlat yo'q. Bu fursatda Xitoy etnik tozalash, qirg'inchilik, qatlam her narsa qilsa, buni dunyoda hech bir davlat keskin ve amaliy shaklda tur deyolmaydi. Ba'zi g'ing'ildab qo'yishlar bor. Chunki g'arb dunyosi o'tirg'i chiqargan kishilik huquq davronlari var, demokratiyaga homiylik qiladigan ko'rinishi var ve bu shuarlari, bu çümperdilerinin izahı olarak Xitoyning kishilik huquq xotirasi yaxshi emas, palan-pokun degan bir g'ing'ildab qo'yishlar bo'lishi mumkin. Lekin bu bir amaliy harakat emas. Xitoyga qarshi hech qanday amaliy harakat qo'llana olmaydi. Hech qanday davlat. Chunki g'arbning hammasining Amerika'nın, Avrupa'nın, Xitoyning manfaatlari var. Bu manfaatdan voz kechib, bir izilgan millat uchun amaliy bir ish qilishi mumkin emas. Yahudilar 2000 yildan ko'proq vaqt o'tganda davlatni asliga keltirdi. Shunga diqqat. Yahudilarning milodidan avvalgi davlatining ismi Isroiliya edi. Asliga keltirilganimi shu ismni qurdi. Bizdek yangi ismlar ijod qilib talishib o'tmadi. Buningdagi ochqoch ularning milliy mavjudlikni saqlay olganligi. Ya'ni 2000 yildan ko'p vaqt o'tgandan keyin davlatni asliga keltira olishidagi ochqoch milliy mavjudlikni saqlay olganligi. Milliy mavjudlik bor bo'lsa, fursat hamon keladiganligi tarix tarafidan ko'p qatim isbotlangan. Yiqilmaydigan imperiya yo'q. Allohning saltanatidan boshqa har qanday saltanatning umri fani bo'ladi. Buningga ishonsaklar,
fursatning cho'qim keldiganligiga ishonishga bo'ladi. Bir zamonlar bizning ajdodlarimizmi o kadar kuchayganki, Xitoylarni 5000 kilometr uzunlikdagi Saddichin sepilni so'qishga majbur qilgan. Shundaqla agar James Churchwardning ba'zi iddiolarini rostlab ishonganimizda 20 ming yil oldida Büyük Uyg'ur imperiyasi degan bir imperiya bo'lgan taki Tinch okeanning g'arbi qirg'iqidan Yevropaning chegarasigacha bizning kuchaygan chog'larimiz bo'lgan. Xitoylar qizlarini sovuq qiygan podshohlarimizda. Hatto Xitoylarning ichki to'planlarni bostirishga kuchi yetmagan chog'ida bizdan yordam so'ragan. Uning paketlari o'tirdi. Masalan, bugungi Hunan Taoyuanna'istiki Uyg'urlar, Jian familiyalik Uyg'urlar shu to'planni bostirishga yordam berishga berib, qilib qolgan Uyg'urlar. Demak, har qanday imperiyalar, har qanday saltanatlar fani. Rim imperiyasi yiqildi. Osmanlı Türk imperiyasi yiqildi. 600 yıldan artıq vaqt hüküm sürüp, hech kim bularning unda vayron bo'lishini, oxirida kichik Osiyo quruqliqqa qapsilib qilishini tasavvur qilolmaydi ayni vaqtda. Go'yo yiqilmaydigandek. Endi Qur'oni Karimdami g'albini navbatlashtirib turamiz. Gayda u qavmda qilamiz, gayda bu qavmda qilamiz degan oyat bor. Bu g'albi navbatlashmasi nuqtasidan qaralgan vaqtidami bizning bir davrimiz keldi. Ama o vaqtcha biz mavjud bo'lishimiz lozim. Endi Yahudlarning milliy mavjudligida Yahudi dinining xosligi rol o'ynagan edi. Chunki Yahudi dini yepiq din bo'lib, qandoshlik yo'li bilan davom qiladi. Bu din go'yo bir milliy din shaklini olganlikdan ular bilan boshqa xalqlar orasidagi ro'shan farq, chegara bo'lib qolgan. Ammo bizning dinimiz ochiq din, butun insoniyatga o'rtaq. Har kimni qarshi oladi. Shunga dinimizni saqlab qolsak, milliyligimizni saqlab qolganlik bo'lmaydi. Agar dinimizni saqlab qolsak va tilimizni va kulturimizni yo'qotsak, vatan ichidagilar Xitoy musulmon bo'la qoladi. Shunday qilib boshqa davlatlarmi, boshqa davlatdagi millatlarga aylanib, shu davlatning musulmonlaridan bo'ladi. Milliy kimligimizni saqlaymiz deganda nimalarni saqlab qolishimiz shart? Aldı bilan milliy tilimizni saqlab qolishimiz asos. Bu. Undan qalsa milliy kulturimizning barliq mazmunlarimi buning sharti. Faqat tilni saqlab qolish, milliy kimlikni saqlab qolganlik bo'lmaydi. Chunki Uyg'urchani bizdek biladigan Xitoylar bor. Ammo ular Uyg'ur emas. Yuragi, hissiyoti, qiliq harakatlari Uyg'urga o'xshamaydi. Bir millatning milliyligi xili nurg'un omillarga bog'liq. Til, din qatorliq hamma odam biladigan, ko'ralaydiganlardan boshqa qiliq harakatlar, güzellik haqidagi mizonlar, nomus va nomussizlik haqidagi o'lchamlar emas, hatto puroq sezgusi, ta'm sezgusi qatorliqlardagi mizon va talablarni farqli bo'ladi. Masalan, bizga yaqinlik tuyuladigan bir xil puroq boshqalarga erkinishlik tuyulishi mumkin. Buni Xitoy shaharlariga, Xitoyning oshxonalari, yemak-ichmaklar mulozimatlari joylashgan bir ko'chadan o'tgan vaqtingizda his qila olasizlar. Bizning ko'nglimiz elishidi o puroqdan. Ammo Xitoylar uchun u mizlik bir puroq. Yana, masalan, bizga yaqinlik tuyuladigan bir xil puroq boshqalarga erkinlik tuyulishi mumkin. Bizga mizlik tuyuladigan bir ta'm boshqalarga erkinlik tuyulishi mumkin. Ko'ngilni aynitadigan hatto shunday tuyulishi mumkin. Buni biz
manda multicultural devletlerde yaşaganlar, nurgun milletler aralashib yaşaydigan devletde yaşaganlar bek aniq bilamiz ki bizge bek isil tuyuladigan tamaqımızның puraqlarından yenimizdeki qo'shnilarimiz rahatsiz bo'lib shikoyat qiladi. Burunlarini itib oladi. Hatta hayajonlanish, achchiqlanish, qo'rqish qatorliqlarga bildiradigan ixtiyorsiz inkaslarimizgacha milliy xoslikda bo'ladi. Va hokazo. Mana bularning hammasi milliylikni tashkil qiladigan hujayralardir. Yuqorqi so'zlarimning bir dalilini filmlarda ko'ra olishingiz mumkin. Uyg'urlar ishlagan filmlarda. Uyg'urlar ishlagan ba'zi filmlarda, ba'zida emas, hammasida bor bu, ammo ba'zilarida bek ig'ir. Yani ba'zi filmlarda sahnadagisi Uyg'ur artist. O'sha harakat qilayotgan. Ammo rejissor yoki boshqa boshqaruvchi cho'nglari Xitoylar bo'lg'achqa va ularning ra'yi bo'yicha harakat qildirilg'achqa qiliq harakatlarning hammasi Uyg'urcha emas. Xitoychining taqlidi ekanligini ko'ramiz. Buni xuddi Isonning chaqchiqi bor-ku, Uyg'urcha desam qansu chaqirib ketdimi deydi. Shunga o'xshash. O'zlari Uyg'ur qiliq harakatlari, hatto imliqlari, hasrat chekish ifodalari, hayajonni ifodalaydigan ifodalari, ochiqlash ifodalari hammasi Xitoy. Bulardan shuni ko'rib yetalaymiz-ki, bir mukammal millat bo'lish shunday asos emas. Bir millatning milliyligini tashkil qiluvchi unsurlarmi oz emas, oddiy emas. Amaliy tadbir sifatida nimalar qilinishi kerak? Bu haqda oldingi bir suhbatimda az-to'la to'xtalgandim. Bu temaga munosabatli bo'lganlik uchun va ba'zi anglamaganlarni nazarda tutib tekrarlayman, anlaganlik kechiringlar. Buning uchun imkoniyat yer bergan ahvolda bolalarni to'liqsiz o'tirib maktabni bitirgan qadar Uyg'urcha o'qitishni qo'lga keltirish kerak. Nima uchun to'liqsiz o'tirqicha? Chunki hafta oxiridagi shanba-yakshanbadagi kurslar bilan Uyg'ur o'qini bo'lmaydi. Oilada Uyg'urcha so'zlash bilan Uyg'ur o'qini bo'lmaydi. Bir millatning tilida eng kambag'al degandimi 50-60 ming so'z bor. Hafta oxiridagi 2 kunlik Uyg'urcha kurslar bilan uyda ishiltadigan Uyg'urcha bilan Uyg'ur bo'lmasligining sababi shuki, bu arada ishiltadigan jimi so'zni yig'ib kelsangiz 1000 so'z chiqishi mumkin. 1000dan ortiq so'z emas. 1000 tal Uyg'urcha so'z bilish bilan Uyg'ur o'g'il olmaydi. İnsanning ichki tuyg'ularini ifodalaydigan qadar nurg'un nozik so'zlar va atalg'ular va yumorliq tuyg'uning yetilishi uchunmi uni tushungidek til bilmek lazım. Shunday bir tajribani har doim cheliqtiramiz. Chet elda tug'ilib o'sganlar va Uyg'urchani biladigandek tuyuladigan, ammo chet elda tug'ilib o'sganlar bilan birga o'tirib, sizni Abdukarim ablazning itotlarini ko'rib bakın. Siz onundaki bu yumorliq nuqtalarni his qilasiz va sizning yumorliq tuyg'ungiz g'idiqilinib, o'zingizni tutolmay kulasiz. Ammo yeningizdagi kamada qarab o'tirdi, nimaga kulganligini kulayotganligini bilmaydi u. Nima kulayotsin deydi. Nima uchun? U Uyg'urchani bilgandek tug'an bilan da nozik ifodalarni tushunmaydi. Buning uchun eng az to'liqsiz o'tirni Uyg'urcha bitirmek lazım. Agar buningga yetishmaganda, baribir yetishmaydigan bo'lgan ekan deb tashlab ketishning yana o'rni yo'q.
eng bo'lmaganda oilada Uyg'urcha ishlatishni prinsip qilish. Uyg'urcha film. Yuqorida Uyg'urcha film to'g'risida gap qildim. Bu yerda shuni qo'shimcha qilaman. Eng yaxshisi tarjima qilingan chet til filmlarini tanlagan yaxshi. Chunki Uyg'urda ishlangan filmlarda so'z Uyg'urcha, artist Uyg'ur bo'lgandan boshqa, hatto jumla shakllarigacha, qiliq harakatlargacha xitoylashib ketgachga ijobiy ulgu bo'lolmaydi. Uyg'urcha naqsha oila muhitida film, Uyg'urcha naqsha qatorliqlar bilan oilaning bo'shlig'i to'ldirilishi kerak. Bular abstrakt tarbiya bo'lib, bular yetarli emas. Chunki abstrakt tarbiya bo'lganligi qo'l bilan tutqun olmaydi, uni ko'z bilan ko'rgin olmaydi, quloqdan. Bu yetarli emas. O'ylarda milliyligimizni gavdalantiradigan milliy simvollar cho'qim bo'lishi kerak. Milliy bayrog'imiz, davlat gerbimiz, do'ppilar, milliy chalg'i asboblar buni chelish shart emas, faqat ko'zga chiliqib bo'lsa o'zining rolini o'ynaydi. Davlat xaritamiz, Uyg'urcha yozma xatlar doim ko'zga chiliqib turishi kerak. Bu ko'rinishlar tilsiz bo'lsa-mu, yuqorida deganimdek ruh pichirlash, ya'ni subliminal mesaj rol o'ynaydi va bu ovozsiz talqinlar yoshirin emanizda jug'lanma hosil qilish bilan milliyligimiz shakllandi va mustahkamlandi. Ba'zi setilma abdallarning degandek milliy bayroq, milliy belgimiz hargizmi idea yoki ideologiya emas. Bular milliyligimizning bir parchasi. Bugun uchun aytganda bedanimizning, ruhimizning bir parchasi. Bu nuqtada bir foydali omil sifatida bugungi kunda Turkiyada maydonga kelgan milliy muhitni alayda tilga olish qarziydi. Uyg'ur shirkatlari, Uyg'ur do'konlarining Uyg'urcha viviskillari, Uyg'ur shirkatlari ishlab chiqargan mahsulotlarning Uyg'urcha nomlari g'oyat zo'r psixologik asos yaratish rol o'ynaydi. Bularmi ruh pishirlash tipida yoshirin ongda milliy jug'lanma hosil qiladi. Bundan boshqa Turkiyada hosil bo'lgan milliy muhit nupsning yetarli bo'lishi, to'liqsiz o'rta maktabgacha Uyg'urcha o'qitishni son bilan ta'minlaydi. Maktabga yetishga uyg'un keladigan o'quvchi soni jihatda Turkiya hozirgi kunda afzallikka ega. Buningdan foydalanish yoki foydalanmaslik o'zimizga bog'liq. Shuni nazardan saqit qilmasligimiz kerakki, bunchalik nups bo'lgan Turkiyada shuningga munosib sonda Xitoy ayg'oqchilari, quloqlari cho'qim bo'ladi. Munofiq deganga Xitoy bo'lib yashash, Uyg'ur bo'lib yashash, bir qurt bo'lib yashash, cho'chqa bo'lib yashash, eshak bo'lib yashashning bir farqi yo'q. O yaxshi yashasa, moddiy imkonlari erishildi bo'ladi. Shuningga bugungi kunda tilimiz butunlay cheklangan, bizning hayotlik imkonlarimiz butunlay qisqlangan bir vaziyatdami, yana Xitoyga ishlashni vijdoni ko'tarayotgan, hech yuragi aytishmayotgan o'zining millatiga. Bu ablahlar cho'qim bu yerda xo'jayinlarning degini bo'yicha harakat qiladi. Va ularning aqsda bir davlatning sistemlik yo'l ko'rsatishi, plani, qo'mondonligi bo'lg'achqa, ularning harakati unumli bo'lishi mumkin. Bizning chuvalcha, plansiz qilinadigan ishlarimizga qaraganda ularning texmi unumli bo'lishi mumkin. Garchi son jihatda bizdan oz bo'lsin. Shunga bundaq munofiqlarning buzg'unchilik harakatlariga alohida hushyor bo'lish bilan qolmay, sharoit yer berganda ularga zarba berishni o'ylashmoq lozim. Bu ishni Turkiyada qilish tamoman mumkin. Xo'sh, nima qilish kerak? Bu savolga berilgan javobimizda bugunning real shartlari nazarda tutilib, milliy mavjudlikni saqlab qolish urinishlarini birinchi o'ringa qo'yishimiz ba'zilarning qarshiligiga uchrashi mumkin. Umuman siyosiydan ajratli savodi bo'lganlarga sir emaski, qanday tinish sharoit hokimiyatlarning yiqilishi, almishi uchun uyg'un emas.
Undaqken bugun hech nimasi bo'lmagan Sharq Turkistonliklarning darajadan tashqari zo'migar bo'lgan Xitoylarni mag'lub qilib, vatanni mustaqil qilishi mumkin emas. Bundaq bir ish dunyo shartlariga parallel bo'lgan bo'lsa, u holda bizning yana bir tarixiy fursatni kutishimiz g'oyat normaldir. Ammo kutish hargizmi qarshiliksiz tarzda emas. Ko'p qatim zikr qilganimdek, bu kutish, bu mavjudlikni saqlash har qachon qarshilik harakatlari bilan zich birlashtirilgan holda bo'ladi. Milliy mavjudlikni saqlab qolish kun tartibida birinchi qatorda bo'lishi hargizmi boshqa ikki turli harakat asosiy faoliyatni ko'rib tashlash deganlik emas. Men oldingi maqolalarimda ma'lum kitobdagi maqolalar yoki to'rdagi maqolalarimning birida dedim, bu qarshilik orqali milliy mavjudligimizni saqlash va jimjit o'tirib olib milliy mavjudlikni saqlash. Bu ikkisining osmon zamin farqi bor. Bu harbiy hareketlarda, urush san'atida umumlashgan bir qoida bor. Eng yaxshi mudofaa hujumdir degan. Undan bo'lgandan bizning milliy mavjudligimizni saqlab qolishdagi eng yaxshi chorami qarshilik. Qarshilik ichida mavjudligimizni saqlaymiz. Agar jimiblik etsak, bu jimjitlik o'zimizning ruhini izida eng avval. Bu jimjitlik eng avval o'zimizni qo'rqitadi. Tugashga o'xshaymiz deymizda, psixik jihatdan yemirilib ketamiz. Shuningdek, har zaman harakat orqali tirikligimizni bilindirib turishimiz lozim. Bu shart. Bunun Xitoy uchun kar qilishi, kar qilmasligi bu harakatlarning qat'iy nazar. Bunun o'zimizga, o'zimizning ruhiy holatiga foydasi bor. U holda bugun milliy mavjudlikni saqlab qolish faoliyatlari birinchi, andın xalqaro jamoatchilikka qaratilgan uchurlantirish, to'g'ri va haqiqiy ahvollarni uqtirish, diplomatiya faoliyatlari va bu faoliyatlar orqali do'st tepish urinishlari ikkinchi o'rinda. Barliq turlardagi zo'ravonlik harakatlari, ya'ni qarshilik harakatlari, partizanlik urushi, suiqasd harakatlari, buzg'unchilik harakatlari uchinchi o'rinda bo'lib qo'yilsa, muvofiq bo'lishi mumkin. Bu mening qarashim. Shuni keskin jazmlashtirish mumkinki, mayli bu uch xil harakatda chet ellarda, chet elliklar orasida olib beriladigan faoliyatlar hech qachon birinchi o'rinda bo'lolmaydi. Ya milliy mavjudlikni saqlab qolish birinchi o'rinda, bizning bugungi vaziyatimizdek. Agar Xitoy ichida biror urush malamanchiligi chiqib, biz uchun to'plandan to'g'ach o'g'irlashga fursat tug'ilsa, ozodlik harakati birinchi o'ringa o'tadi. Har ikki ahvolda xalqaroda elib beriladigan diplomatiya harakati deganimiz har zaman ikkinchi o'rinda. U hargizmi birinchi o'ringa o'tolmaydi. Bu esimizda bo'lishi kerak. Nima uchun? Chunki bizning siyosiy g'oyamiz o'z xalqimiz bo'lganda ish qashidi. Buni biz chet elliklar bilan qilmaymiz. O'zimizning xalqi bilan qilamiz. O'zimizning xalqi har qachon shota atoladi. Bizga hissadashlik qiluvchi chet el kuchlari yandaq bo'ladi faqat. Agar shota atolmasa, yandaq arvini so'rayman desa, shota yerga chiqib ketadi, yerga qadilib olib hech bo'lmaydi. Şunun o'xshash bu ishmi? Shunga xalqqa qaratilgan tashviqot, xalqni tarbiyalash va yetaklash hamisha kun tartibining beshida bo'ladi. Yuqorida yana 3 xil asosiy harakatning uchilisida tashviqot bir mazmun bo'lish izchilligiga ega. Ko'rib turganimizdek, agar ozodlik harakat qilamiz desakmi, ozodlik harakatida fidoilar kerak bo'lgan bo'lg'achqa, fidoilarni hazırlash uchun cho'qim tashviqot olib berishga to'g'ri keldi. Cho'qim insonlarni tashviqot orqali siyosiy g'oyaga talpinadigan, ishlanadigan va siyosiy g'oya uchun
canını pida qiladigan holatda tayyorlashga to'g'ri keldi. Uningdimi tashviqot lozim? Xalqarodagi diplomatiya harakatidami tashviqot lozim? Shundaqla milliy mavjudlikni saqlab qolish harakatidami tashviqot lozim? Bu üç harekatdagi tashviqotning izchil tilga ilinishiga qaragan vaqtida tashviqot intayin muhim. Men buni oldingi bir kitobda tashviqotning roli haqida maxsus maqola bilan anlatdim. Qiziqchilar undan ko'rsa bo'ladi. Qiziqmaganlik amal yo'q. Afsuski, bizning yarim asrdan oshgan davomizda izchil bir tashviqot mexanizmi qurib chiqilmadi. Munkidek u yoqqa berish, bu yoqqa berishlarga sarf qilingan iqtisodni tashviqot uchun ajratgan, xalqni tarbiyalashga qaratgan bo'lsak, chet ellardagi xalqimiz bugungidan safoliroq bo'lib qolgan bo'ladi. Bir davlatning mustaqilligini asliga keltirish hargizmi olti tok odam bilan g'ujmaklashayotgan ham tovoqlarning to'pi bilan amalga oshmaydi. Eng az degandimi xalqning yerimizning ko'pragi qilayotgan ishimizning zaruriyatiga ishonadigan holga keltirilishi shart. Men bu tashviqot temasida bek ko'p yozganim uchun bu yerda to'xtab qolaman. Ko'pchilikka rahmat. Hammanglar omon bo'lasizlar. Alloh hammanglarni omon qilsin.